telekanalni tomoshaqlayotgan barcha-barchaga assalomu alaykum. Ko'rayotganingiz Gulmi Pulmi loyihasi va kamina boshlovchingiz Nigora. Bugun ham yurtdoshlarimizning kayfiyatini maksimal darajada ko'tarishga harakat qilamiz. Har doimgidek ICT tomonidan taqdim etiladigan bonusli kartalar va mana shunday chiroyli atirgullarimiz bilan yurtdoshlarimizni xursand qilamiz. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Bemalol turgan joyingizda gapiraverishingiz mumkin. Mikrofonimiz o'zi ovozingizni yozib oladi. Ismingiz nima? Murodulla. Ha, Murodulla aka, biz RTV telekanali Gulmi Pulmi loyihasidamiz. Agar gulimizni tanlasangiz, gulimiz sizga sovg'a sifatida beriladi. Agar pulni tanlasangiz, savollarimiz yoki tez aytishlarimizni aytib berish orqali ICT tomonidan taqdim etiladigan bonusli kartani yutib olish imkoniyatini qo'lga kiritishingiz mumkin. Endi tanlang, Gulmi Pulmi? Pul. Pul, demak bittada pul karta. Kartani yutib olsangiz, albatta menimcha yutib olasiz. Bu yerda qaysi joyda uchmoqchisiz? Katokda. Ha, demak uchmoqchisiz. Biz sizga tez aytishimizni beramiz. Agar 3 marotaba aytib bera olsangiz, kartamizni qo'lga kiritishingiz mumkin. Tayyormisiz? Tayyor. Tayyor bo'lsangiz, tez aytishimizni aytib o'taman. Oyinni o'ylab o'ynadim, oyinni o'ynab o'ynadim. Oyinni o'ynab o'ynadim. Yo'q, oyinni o'ylab o'ynadim, oyinni o'ynab o'ynadim. Oyinni o'ylab o'ynadim, oyinni o'ynab o'ynadim. Oyinni o'ylab o'ynadim, oyinni o'ynab o'ynadim. Yo'qdan siz shartni buzyapsiz. Tez aytish qanaqa aytiladi o'zi? Maktab paytida aytgansiz. Shartini bitta aytib o'tingchi, qanaqa aytiladi? Oyinni o'ylab o'ynadim, o'ynab o'ynadim. Oyinni o'ynab o'ynadim. Umuman o'ynaganga o'xshamayapsiz, lekin tez aytish bitta nafasda aytiladi. O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'ynadim. Ikkinchisi ham xuddi shu tempda tezroq aytiladi. Qani, sizga yana bir imkoniyat beramiz. Ayting. O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'yladim. O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'ynadim. Mana oxirgisi. O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'ynadim. Demak, oson tekstni menimcha esingizdan chiqib ketyaptim. O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'ynadim. O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'ynadim. O'yinni o'ylab o'ynadim va o'yinni o'ynab o'ynadim. Juda ham va degan qo'shimchani men aytmagandim. Afsuski, Murodilla aka, siz bilan aynan shu yerda yakunlashga majburmiz. Sizga bir emas, 2-3 marotaba imkoniyat berdim, afsuski ayta olmadingiz. O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'ynadim deb aytib berishingiz kerak edi. Siz bilan xayrlashamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Yo'q, sizga sovg'a bermoqchimiz. Bemalol kameraga qarab turishingiz mumkin. Mana, o'qidingizmi? Endi qaraysizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz a'lomi? Nega o'rtoqlaringiz uchdi, siz uchmadingiz? Chunki juda qo'rqaman, kesayotganimdan mazam qochib qolgan. Qayerdan keldingiz? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan. Ismingiz nima? Ruxshona. Ruxshonaxon, tanlang, gulmi, pulmi? Pulqa. Pul deydi-ya, bu beli og'rimagan. Demak, pul, qizlarimizga albatta pul. Bunisiga qo'rqib ucha olmagan bo'lsangiz, keyingisi uchasiz, to'g'rimi? Shunday. Demak, sizga tez aytishimizni aytib o'taman. Bor yo'q 3 marotabagina aytib bera olsangiz, kartamizga ega bo'lasiz. Tayyormisiz? O'yinni o'ylab o'ynadim, o'yinni o'ynab o'ynadim. O'yinni o'ylab o'yladim, o'yinni o'ynab o'yladim. O'yinni o'ylab o'yladim, o'yinni o'ylab o'yladim. O'yinni o'ylab o'yladim. Bir ishtamadingmi? Barakalla. 2:30 bo'ldimi? Gap bo'lishi mumkin emas, Ruxshonaxon, siz buni uddaladingiz va sizga ICT tomonidan maxsus bonusli kartamizni taqdim etamiz. Marhamat. Ola beraymi? Bemalol ola beraymi? Rahmat. Endi qaysi birda uchmoqchisiz? O'ylab ko'ramiz. Sheriklarimiz shuncha. Endi menimcha aniq ayta olaman, yuzingizni yashirib shu payt bermaganingizda kartamizdan mahrum bo'lar edingiz. Xursandmisiz? Rahmat. Ko'rsatuvimiz haqida fikrlaringiz? Zo'r. Yaxshi. Charchamaydi, omad. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, charchamang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Kayfiyatlaringiz a'lomi? A'lo, rahmat. Yo'q, unchalik emas. Buning yo'q deyapti-ku. Nimaga? Sovuq. Mana biz ham yuribmiz-ku? Men o'tiraman 11 soat. Siz 2 soat kiyib ketasiz, bo'ladi-da. Yaxshi. Sizga qalinroq kiyinib oling, sovuq bo'lsa. Yaxshi. Shuni ham sovuq deyapsiz. Ha, sal palda, murunim ochiqmi, mana peshona yuzda.
Tushunarli. Biz sizga iliq kayfiyat olib kiramiz. Ko'rsatuvimizga qatnashganingizdan keyin aniq sovg'atmaysiz. Rahmat, rahmat. İsminiz nima? Javohir. Javohirjon, biz RTV telekanali Gulmi pulmi loyihasidanmiz. Qay bir gul yoki pul? Gul yoki pul bilmasam. Qay gulni tanlab qo'yay? Gul. Men kimga berasiz? Men birorta taqdir qilgan insonga beraveramiz. Qada qilgan shu atrofdan berasiz. Shatrofdan beramiz shakilli. Qizlar uchishyapti. Qizlarga berasizmi? Yo'q, bu kishilarga bermasam shakilli. Nimaga? Ey endi. Lekin sal o'ylab ko'rish kerak lekin. Lekin hozir berasiz, shu yaqin daqiqalarda. Ha, bo'lmasam pul talab qolay. Bugun berasizmi? Bugun emas, erta pomoyman. Ay, sizga gulni beramiz, gulni tanladingiz-ku. Mana eng chiroylisini beraman. Chiroyli insonga berishingiz uchun. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, sizlar salomat bo'ling, kelinglar. Salom, salom. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi, rahmat. Yoningizdagi qizlar sizga kim bo'ladi? Opam, singlim, jiyanlarim. Ha, demak, yaqin insonlaringiz. Biz, ismingiz nima? Zamira. Zamira xonopajon, RTV telekanali Gulmi pulmi loyihasidanmiz. Tanlang, gul yoki pul? Gul bo'la qolsin. Nega gul bo'la qoladi? Bilmadim, gul yoqdi. Ayol kishiga sovg'a qilingan o'zi hamma narsa yoqsa kerak menimcha. Gul boshqacha deb baribir. Gul men sovg'a qilsam undan ham boshqacha bo'ladimi? Albatta. Demak, sizga chiroyli gulimizni RTV telekanal tomonidan taqdim etamiz. Har doim kayfiyatingiz a'lo bo'lsin. Rahmat. Marhamat, ko'rsatuvimiz haqida fikrlaringiz. Omadingiz bo'lsin. Menga yoqdi, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ko'm, yaxshi, rahmat. Kayfiyatlar qanaqa, zo'rmi? Zo'r, a'lo. Sovqotmayapsizmi? Yo'q, sovqotganimiz yo'q. Demak, sovqotmayotgan bo'lsangiz, biz RTV telekanali Gulmi pulmi loyihasidanmiz. Tanlang, gulmi pulmi? Men gul bo'la qoldim. Gul. Ayollarimiz nimagadir gulni tanlashyapti bugun? Gul yaxshi, baribir ayol kishiga gul yoqadi. Gul yoqadi. Farzandingiz ham gul deyaptimi? Gul deyapti. O'zi oxirgi marta qachon gul olgandingiz? 8-chi marta xo'jayinim gul sovg'a qilganlar. Shu bo'lsa kerak oxirgi marta. Shu gulni ham agar ayollar bayram bo'lmaganda bermagan bo'lardi menimcha. Bilmadim. Biz sizga mana shunday chiroyli gulni RTV telekanali tomonidan taqdim etamiz. Marhamat. Rahmat. Sog' bo'ling. Fikrlaringiz ko'rsatuvimiz haqida? Ko'rsatuvlaringiz yoqadi, ko'rib boramiz. Mana ko'rsatuvimizni yoqtirib tomosha qilganingiz uchun bugun ishtirokchisiga aylandingiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'lingiz, charchamang. Rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi, rahmat. Sovqotmayapsizmi? Yo'q, bo'ladi, xo'sh. Biz qalin kiyinmoqsiz. Biz ismingiz nima? Muhriddin. Muhriddin aka, biz RTV telekanali Gulmi pulmi loyihasidanmiz. Agar gulimizni tanlasangiz, gulimiz sizga sovg'a sifatida beriladi. Agar pulni tanlasangiz, savollarimiz yoki shartlarimizni bajarsangiz, ICT tomonidan maxsus bonuslik kartani qo'lga kiritishingiz mumkin. Tanlang, gulmi, pulmi? Gulda. Nega bittada gul? Gul endi nima dedi? Tabriklasa bo'ladi birinchi kishiga. Ayollarimiz gul ayol kishiga yoqadi, ayol kishining kayfiyatini ko'taradi dedi. Erkaklardachi gul qanaqa? Nima ayollarga bersa kayfiyatini ko'taradi deb olgan. Ha, demak erkaklar ayollarga gullarni sovg'a qilsa, biz hozir sizga gulni beramiz. Kimga berasiz siz? Endi ayolim uzoqda-yo, endi kimga beramiz endi? Birinchi va o'zimizdan katta ayollarga beramiz. O'zimizni doktor xotinchi qanday bo'lar ekan? A, ana shuni aytmoqchi edim. Demak, bunday bo'lsa, biz sizga RTV telekanal tomonidan mana shunday chiroyli gulimizni taqdim etamiz. Marhamat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi. Ismingiz nima? Juratbek. Buniyotbek? Juratbek. Juratbek. Sizniki? Shayda. Shaydoxon, kimlar bilan keldingiz? Oilam bilan. Demak, ota-onangiz bilan. Biz RTV telekanali Gulmi pulmi ko'rsatuvidamiz. Tanlang, gulmi pulmi? Gul. Gul, sizgachi? Gul. Gulni nima qilasiz? Ha? Gulni nima qilasiz? Dadangizga berasizmi? Dadangiz nima qiladi? Oladi. Oladi? Siz kimga berasiz? Oyimga beraman. Oyingizga berasiz. Demak, hozir ikkalangizga gulni beraman. Dadangiz, oyingiz shu yaqin atrofdami? Ha. Demak, yaqin atrofda bo'lsa, marhamat, bittasini olasiz.
Bittasini siz olasiz. Hozir berib qo'yishingiz mumkin. O'ynang otam o'ynang, qulochingiz yozib o'ynang. O'ynang onam o'ynang, baxtdan quvonib o'ynang. Mana azizlar, gullarimizni ham maxsus bonusli kartalarimizni ham o'z nihoyasiga yetkazdik. Yurtdoshlarimizning kayfiyatini birozgina bo'lsa-da ko'targan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Va aziz do'stlar, kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha.